Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Bugün kursatuda, ötel mi dur? Bugün kursatuda, adab nime ekanligi to'g'risida bolajonlarimiz bilan gaplashamiz. O'zlardan eshitamiz adab to'g'risida, bu nima degani, adabli bola qanday bo'ladi, adabsiz bola qanday bo'ladi, qaysi biri afzal, shular to'g'risida bolajonlarimiz bilan suhbat qilamiz. Adab deganda nimani tushunasiz? Aytib beringchi. Adab odam qiladigan yaxshi ish. Odob degani odob deb aqlli bolani aytadi. Aqlli bolan odob deyiladimi? Yo'q. Jim turishda odob deyiladi. Yo'q. Jim turish degani nima odob? Odob deb yaxshi odatlarga odob deymiz. Yaxshi odat odatlarni yaxshi odatlarni odat deb aytilar. Yaxshi odatlarni odat deb aytilar. Bugungi yangi ishtirokchimiz ismlari bilan yoshlar bilan o'zlarini tanishtiradilar. Ismingiz nima edi? Ahmad. Dadangiz ismlari? Shirot. Yoshingiz nechida? 6. Odobli bola qanday bo'ladi? Odobli bola aya dadasini atganini qilish, keyin nimada birinchi o'rinda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyish kerak yoki dadasi yoki akasi ko'rsa, bo'lgan narsasini birovlarga beradi. Keyin kattalarni hurmat qiladi, kichkinalarni hurmat qiladi. Aqlli bola, yaxshi bola. Yordam bergan, ota-onasini baqirmagan bola. Uyqudan eshitib turadi, ayasini, dadasini deganlarni qiladi, ustozini. Maktabga yaxshi o'qiydi, kitob o'qishdi, dars qilishdi, yaxshi ko'radi. Alloh kim payg'ambarimizni so'zlarini biladi. Odobsiz bola qanaqa bo'ladi? Odobsiz bola? Birovlarni urushadi, birovlar bilan, musulmonlar bilan urushadi, o'rtoqlar bilan urushadi, ular odobsiz bo'ladi. Odobsiz bola ayas gap o'rgatib tursa ham, yo'q, mana unaqa kelmaydi deydi. Mabodo bugun shunaqa deb yubormadingizmi o'zingiz ayajoningizga? Yo'q. Endi odobsiz bola qanday qilib ovqatlanadi? Odobsiz bola tukib, iltimosdan o'zini olmasaydi. Keyingi savol. Biz odobni qayerdan olamiz yoki qayerdan o'rganamiz? Ota-onalarimiz. Keyin ustoz. Payg'ambarimizdan. Keyin kattalardan. Ota-onamizdan o'rganamiz. Alloh kitobi Qur'onidan o'qib o'rganamiz. Payg'ambarimizni hadislarini o'qib o'rganamiz. Payg'ambarimizdan, sahobalardan, Qur'ondan. Qur'ondan qanday odob o'rganamiz? Arabchani bilib, Qur'onni o'qib o'rganamiz. Ota-onalarimizdan ham odob o'rganamizmi yoki o'rganmay qo'yaveramizmi? O'rganamiz. Qanaqa qilib o'rganamiz odob ota-onamizdan? Tarbiya beradi. O'rganamiz, so'raymiz. Katta odamlar bizga o'rgatsa, aql o'rgatmang bizga, o'zim bilaman desa, odobli bo'ladimi yoki yaxshi bola bo'ladimi? Odobli bo'lmaydi. Yomon bola. Yomon bola bo'ladi. Nima qilish kerak ota-onamiz bizga odob o'rgatsa? Jam o'tirib, xo'p deb eshitish kerak. Keyin bilganini qilib ketaverish kerak, shunaqami? Eshitganini amal qilish. Mashallah, to'pa to'g'ri. Katta odamlar ham odobsiz bo'lishi mumkinmi? Ha. Qanaqa qilib odobsiz bo'ladi? Katta odamlarda nimalarni ko'rsangiz, bu odobsiz odam ekan deysiz. Yomon ish qilganlarda. Yana hayvonlarga zarar berganlarda. Sigaret chekkanlarda. Hayvonlardan odobli hayvonlar bormi? Yo'q. Bitta ham bo'lmaydimi? Ha. Yusuf, bitta topshimoq aytaman. Yaxshilab qarab turing. Teg desam tegmaydi, tegma desam tegadi. Nima u? Kim u? Lav. Lavmi, labmi? Lab. Hayvonlarning ichidan aqlli hayvonni ko'rganmisiz? Yo'q. Aqlli hayvonlarga misol keltirib beringchi. It aqlli hayvon bo'ladi.
Havludan qo'rqlaydi. Agar o'g'ir kirsa, o'ylaydi. Mushuk ham aqlli bo'ladimi? Ha? Qani nima qilsa aqlli bo'ladi mushuk? Qattan bilamiz mushukning aqlliligini. Uy mushugimi? Ha, uy mushugi. Qana qilib aqlli bo'ladi? Uy mushuk bo'lsa, bomdodga uyg'otadi. Mushugiga bomdod uyg'otadi masalan. Qana qilib uyg'otadi? Miyovlab. Demak, hayvonlarning ichida aqlligi bo'lar ekan, to'g'rimi? Endi odobligi bormi hayvonlarning ichida? Yo'q. Demak, inson hayvondan ajralib turadigan tomoni nima ekan? Odob. Bitta holatni ko'ramizda, shu holatda odobli bola nima ish qiladi va odobsiz bola qanday ish tutishini o'rganamiz. Yotish va turish odoblarida odobli bola qanaqa bo'ladi va odobsiz bola qanday bo'ladi? Odobli bola ertalab turib, joylarini to'g'rilab, tahorat qilib, bomdod namoz o'qishdan oldi, 2 rakat nafl namoz o'qib olib, keyin bomdod boshladi. Odobsiz bola qanaqa bo'ladi ota-onasi bilan? Odobsiz bola ota-onasiga qanday muomalada bo'ladi? Ota-onasini aytganini qiladi, chaqirsalar xo'p bo'ladi deb keladi odobsiz bola, shunaqami? No. No nima degani? Yo'q, deydi. No. Odobsiz bola kelsa pichoq o'ynab olaydi deydi. Keyin odobsiz bola ko'chalarga musoriq otib yib yuradi. Aya dadasini aytganini qilmaydi, tahorat olmaydi, namoz o'qimaydi, Qur'on o'qimaydi. Ota-onasini doim xafa qilib yuradi, shunaqami? Ha. Maktabga bordi odobsiz bola. O'rtoqlari bilan qanaqa muomalada bo'ladi? Kirib salom bermasdan, asha bir narsalar deb urishib muomala qiladi. Narsalarni olib bermasdan urib, ajdash qilayotganini chalg'itib, shunaqa muomala bo'ladi. Odobli bola bilan odobsiz bolani tahoratxonaga kirganda holat qanday bo'ladi? Ya'ni odobsiz bola qanday qilib tahoratga kiradi va qanday ishlarni qiladi va odobsiz bola nima qiladi? Odobli boladan boshlaymiz birinchi. Odobli bola tualetga kirganda toza qilib chiqadi. Keyin chiqganda g'ufronika deb chiqadi. Unda oldin kirayotganda Allohumma a'udzubika minal khubzi wal khaba'is deb kiradi. Xo'p, suvni ochib oxirigacha ko'pgina ishlatadi suvni. Yo'q, unaqa qilmaydi. Nimaga unaqa qilmaydi? Yaxshi yuvish uchun ko'pgina suv ishlatsa bo'lmaydimi? Yo'q, chunki suvni isrof qiladi. Qanaqa qilib ishlatish kerak suvni? Suvni kam-kamdan ochib ishlatish kerak. Xo'p, Abdulhamid, endi yaxshi bola, odobli bola maktabga borganda o'rtoqlar bilan qanaqa bo'ladi muomalasi? Salom beradi. Nega bitta narsa qilayotgan bo'lsa yordam beradi. Urushayotgan bo'lsa, devorga chizayotgan bo'lsa yordamlashib yuboradi, chizishga, urushishga, kitoblarni yirtishga, shunaqami? Yo'q. Agar yomon ish qilayotgan bo'lsa qilma deydi. Agar darsni o'qolmayotgan bo'lsa o'qitib qo'yadi. Endi odobsiz bola tahoratga kirsa qanaqa qiladi? Tahorat toza namozdan chiqadi. Keyin chiqganda g'ufronaka ana aytmaydi. Unda oldin kirayotgan duoni aytmaydi. Keyin qo'lini yuvayotganda suvni baland qilib ochib yuvadi. Tualet qog'ozlari isrof qiladi. Keyin tikka turib yoziladi. Tikka turadi. Odobli bola qanaqa yoziladi? O'tiribmi yoki tikka turibmi? Odobli bola o'tirib. Tikka turib yozilsa nima bo'ladi? Tursa hamma joy chachrab ketadi. Ya'ni najosati hamma joyga sachrab ketadi. Kiyimlar ham iflos bo'ladi, atrof muhit ham iflos bo'ladi. Shunaqami? Aqlli bola odobli bo'ladimi yoki odobli bola aqlli bo'ladimi? Tushunmadim. Aqlli bola odobli bo'ladimi yoki odobli bola aqlli bo'ladimi? Aqlli bola odobli bo'ladi. Teskarisi bo'lsa-chi, odobli bola aqlli bo'lmaydimi? Men tushunmadim. Ya'ni bir bolani odobli ekanligini ko'rsak, bu bola aqlli bola ekan deymizmi yoki aqlsiz bola ekan deymizmi? Yaxshi bola ekan deymiz. Aqlli bola ekan demaymizmi? Deymiz. Demak, odob aqllilik alomati ekan. Ya'ni qaysi bir bola odoblik, axloqli bo'lsa, demak u bola aqlli hisoblanar ekan. Shunaqami? Ha. Yo'l habibi. Assalomu alaykum aziz bolalar. Kelinglar, bugun biz sizlar bilan odob haqida gaplashamiz. Bolalar, bilasizlarmi odob deb nimaga aytiladi? Alloh ham, odamlar ham yaxshi ko'radigan foydali ishlarni odob deb ataladi. Ma'lumki, inson hayoti turli harakatlardan iboratdir. Uyqudan turish, yuvinish va hokazo. Dinimizda bularni har biri uchun odob
yozilgan. Akotlanish odobi, yuvinish odobi, salomlashish odobi. Odob ikki turga bo'linadi: shaxsiy odoblar va muomala odoblari. Shaxsiy odoblar odam o'zi yakka yolg'iz amal qiladigan qoidalardir. Muomala odoblari esa hamma odamlar amal qilishi kerak bo'lgan odoblardir.